Olmonbek, Jengishdan Olmonbek. Pastki marrada seni Suroj polvon kutyapti. Qani, qani, qani mahkam. Qani, qani polvon, mahkam bo'ling. Qani, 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 qani oxirigacha. Oxirigacha taqimingiz mahkam bo'lsin, polvon. Qani, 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 qani. Polvonni mehnatini olamiz. Qani, qani polvonlar, harakat qilamiz. Maydon markazida taka yerda. Maydon markazida taka yerda. Yangitdan harakat qilamiz. Qani chopamiz. Bugungi to'yimizni tashkillashtirishda yaqindan yordam bergan Andijon viloyat hokimiyatiga, Andijon qishloq xo'jalik boshqarmasiga, Andijon uloq federatsiya rahbariyatiga o'z tashakkurlarimizni bildiramiz. Qolaversa, shunday tinchligimizni saqlab turgan ichki ishlar xodimlariga, Milliy gvardiya xodimlariga, barcha barchalariga polvonlarning nomidan, shaxsan o'zimizni nomimizdan rahmatlar aytamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qani polvonlar, harakat qilamiz. Chopamiz. Bugungi tadbirimizni tashkillashtirishda yana homiylik qilgan akalarimiz bor. Akalarimizni Alloh dastkoriga fayzi baraka bersin. Bugungi hosil bayramimizni tashkillashtirishda harakatni boshlagan kunimizdan beri bizdan xabar olib, tinchlik, xotirjamlik so'rab, kuch-quvvat so'rab turgan, o'z xodimlarini jo'natgan akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Taka ko'tarildi. Qani, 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 qani polvonlar, mahkam bo'lamiz. Qani, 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 qani. Do'g'on begilar, hushyor bo'lamiz, Do'g'on begilar. Pastki Do'g'on begisi Javohirbek. Nima bo'ldi? 11 mi? Uzoq aylantirib pastki marramizga chopamiz. Uzoq aylantirib pastki marramizga chopamiz, 11 bo'lib qo'ygan bo'lsa. Pastki marramiz 11 bo'pti, Do'g'on begilar. Yo'q. Qani polvonlar, harakat qilamiz. Uzoq aylantirib pastki marramizga. Ey, Aziz aka! Ey, Aziz aka, eshitilyapti meni gapim? 11. Gilam qaytish televizor bilan bugungi to'yimiz 4-marrasi davom etadi. Qani polvonlar, g'ayrat qilamiz. Pastki marramiz polvonlari kelyapti. Pastki marramiz polvonlari, katta gilamga marra qilgan polvonlarimiz kelyapti. Chempion polvonimiz Islom polvon. Pastki marramiz polvoni Islom polvon, aziz do'stlar. Sarki aka tut, Ibarali Hoji akani, Zikrillo dadalari. Ibarali Hoji akani. Ibarali Hoji akamizni, Zikrillo akamizni dadalari Ibarali aka Hoji akamizni Camry 7. Camry 700 nomli otlari bilan, Farg'onani oti bilan chempion polvonimiz Islom polvon, Ibarali akamizni o'g'illari Zikrullo akamizni Graf ot egalari aka zomin. Graf ot egalari Zominda ham marra solgan otlari bilan, Farg'ona oti bilan chempion polvonimiz Islom polvon, pastki marramiz polvoni, ikkinchi marramiz polvonimizga qulluq bo'lsin. Otbozga ham, polvonga ham marralar qulluq bo'lsin. Yuqori marramizga televizorga qarab harakatlanamiz. Toshpo'lat, Toshpo'lat. Shundan keyin Qo'qonni polvoni Bahodir polvon, mahkam bo'ling. Qo'qonni polvoni Bahodir polvon, mahkam bo'ling. Qo'qonni polvoni Bahodir polvon, oxirigacha mahkam bo'lasiz. Abdulaziz! Abdulaziz! Pastga nima bo'ldi? Abdulaziz! Pastga, pastga olib boradi, pastga olib borib tashlaydi. Abdulaziz tayyor bo'lib tur, ketmay tur, shu yerda bo'lib tur. Bu tuzli edi. Qornini yorib, qornini yorib. Tepa tushdimi, tepa? Yo'q, mamani ham chaqirmadi. Chaqiryapti, kiryapti hozir. Kelyapti. Yo'q, mama Tepaga nima bo'ldi? Tushdimi, tushmadimi? Akalar, iltimos. Ey, bo'shataylik, iltimos. Nodir, pastki marramiz nima bo'ldi? Nodir! Tagan olib kelinglar, ey. Solima taganimiz yo'q, ey, tagan olib kelinglar, hisobpas. Almashtirib olamiz deganmiz. Ey, polvon olib ket takani. Yuqori marramiz polvoni keldi. Farg'ona Qo'qonni polvoni Marham. Farg'ona Qo'qonni polvoni Bahodir polvon. Marhamat, Asadullohni Karol nomli otlari bilan. Ey, ko'p gapirma, be! Yuqori marramiz polvoni Bahodir polvon. Qo'qonni polvoni Bahodir polvon, aziz do'stlar. Marhamat, Asadullohda Karol nomli otlari bilan. Akalar, mayga o'tib olaylik, iltimos, mayga. Maman polvonga solimlar qulluq bo'lsin. O'zbekiston, Qirg'iziston do'stligimiz abadiy bo'lsin. Bir-birimizga bo'lgan mehr-oqibatimiz hech qachon ko'tarilmasin. Nima? Taga ko'tarildi. Kelma. Aralashmay tur. Bedoq konflikt bo'lyapti. Tushunmovchilik. Menga qara. Tribunani olib oldiga olib kelib tashlagan polvonimizni bir gilam usti 1 million so'm Andijon qishloq xo'jalik boshqarmasidan solimi bor. Qani polvonlar, qishloq xo'jalik boshqarmasi solimiga harakat qilamiz. Qani chopamiz! Yigitni ot tanitar azaldan azal, Jiron uchun bitilgan doston u g'azal. O'zbek tulporlari tillodan afzal, O'zbek tulporlari tillodan afzal. Jiron Polvonlar Hamidullo hoji akamizni, Chermet Hamidullo hoji akamizni otini tribunaga olib kelinglar. Jiron ot Chermet Hamidullo hoji akamizni otini tribunaga olib kelinglar. chavandoz chavandoz, Jiron oti minib borib Hamidullo hoji akamiz o'g'li. Zerik qo'ymayaptilarmi? Zerik qo'ymayaptilarmi? Abu Bakr ot tribunaga Tribunaga olib kelgin ukam. Qani qani polvonlar, g'ayrat qilamiz. Andijon qishloq xo'jalik boshqarmasi solimiga bir gilam usti 1 million so'mga tribunani oldiga olib kelamiz. Qani chopamiz. Bugun Andijonda to'y oladigan kuninglar. Qani g'ayrat qilamiz polvonlar. Qani chopamiz. Borar chavandoz, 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 chavandoz. Jirof otin minib borar chavandoz, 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 chavandoz. Jirof otin minib borar chavandoz. Qani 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 qani. Qani g'ayrat qilamiz. Qani tagi ko'tarildimi? Qani tribunani oldiga qarab harakatlanamiz. Tribunani oldiga qarab harakatlanamiz. Otlasini toy bosar, Qani qani harakatlanamiz. shaharun Qani chopamiz. ko'paysa. Otlasini Qirg'izistondan kelgan polvonlar, harakat qilamiz. shaharun Do'mbirangni chertgin qani baxt. O'zbek, qozoq, qirg'izlarni yotlar demas. Bular bari avvaldan ham bitta tug'an. Kerak bo'lsa dunyolarga qo'rg'on qurgan. Biz birgamiz, qoni qaynoq Temur nasli. Dunyolarni titratganlar bizmiz asli. Polvonlar, harakat qilamiz. Tribunaga qarab, tribunaga qarab harakatlanamiz. Tribunaga qarab harakatlanamiz. Chavandoz. Olmonbek polvon pastki marrada Siroj kutyapti. Qirg'iziston Olmonbek polvon pastki marrada Siroj polvon kutyapti. Tribunani oldiga. Qani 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 tribunani oldiga. Tribunaga qarab harakatlanamiz. Yo'q, yo'q, shoshmay tur. Ha, yo'q, hozir bu yerga tashaladi. Chopiladi bu. Olib kelib bu yerga tribunani yo'parasiga tashlaymiz. Tribunani yo'parasiga olib kelib tashlang polvon. Olib kelib mana shu mana tribunani yo'parasiga tashlaymiz. Bo'ldi, hisob. Hisob. Chopaveramiz pastki marramizga. Pastki marramizga. Pastki marramizga gilam, katta gilamga harakatlanamiz. Tribunani oldiga olib kelib tashlab bergan polvonimiz Andijon viloyat xo'ja qishloq xo'jalik boshqarmasi solimiga Abdulazizxon polvon, aziz do'stlar, yana Zokir hoji akamizni mashhur Oqbo'ri nomli otlari bilan, Oqbo'ri bilan ber, solimini ber. Yuqori marramiz tribunaga olib kelib berib tashlagan polvonimiz, aziz do'stlar, Abdulazizxon polvon. Bulovoshi Zokir hoji akamizni Oqbo'ri nomli otlari bilan bir gilam usti 1 million so'mga Andijon qishloq xo'jalik boshqarmasi solimiga. Vodiyni arslonlari, vodiyni polvonlari, vodiyni chempionlari, qani chopamiz! Taga ko'tarildi pastki marramizga. Katta gilamga qarab. Qani qani polvon, marradan adashmang. Marradan adashmang. Halol. Beshinchi marramiz. Oltinchi marramiz. Yuqoriga. Polvonlar, oltinchi marramiz yuqorisiga bir duxovka, bir холодильник, qo'sh sorimga harakat qilamiz. Qirg'izistonni polvoni Bek bo'lsin polvon. Marhamat Sultonboy akamizni 077 nomli otlari bilan Bek bo'lsin polvon, mehmon polvonimiz bir gilamga. Marhamat Sultonboy. 0.77 nomli otlar bilan bir gilamga marra qilgan polvonimiz, aziz do'stlar. Polvonlarimizga solimlar qulluq bo'lsin. Qani chopamiz yuqori marramizga. Bir gilam bir xaladinlikka harakat qilamiz. Qaytish bir gilam usti xaladinlikka. Qani chop polvon. Bugun Qo'shaloq bayramimiz desek, yana bayramlarimiz ko'p ekan. Bizni ham tinchligimizni saqlab bergan uloq ko'pkarilarimizni tashkillashtirishda o'z yordamini hech qachon ayamagan akamiz Dilmurodjon akamizni tug'ilgan kunlari ekan. Qani bitta chiroyli duo qilaylik, ilohi amin. Dilmurod akamiz umri uzoq bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin, martabalari bundan ham yuqori bo'lib, doim farzandlariga bosh qosh bo'lib yuraversin. Amin, Allohu akbar. Pastki marramizga skori surishni boraylik. Pastki marramiz, qani chopamiz. Yuqori marramizga bir gilam usti xaladinlikka harakatlanamiz. Qani chop polvon. Polvon, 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 chavandozlar bor. Fayzliyevni polvonlari, Murolim, Faxriddin, Rahimjon, Odil polvon, qani harakatlanish. Chiroyli marralaringni kutishyapti. Marraning ustiga soliming bor. Rustam akamizda marraning ustiga yana qo'shimcha solimlar bor. O'tgan zamonda Afrosiyob tomonda tug'ilibdi bir biyron. Yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi, sog'inganim aytgim keladi. Qirg'izistonni polvonlari, Manas polvon, Bayish polvon tribunani oldida kutyapti. Siz ot topib ketishingiz kerak ekan. Furqatberdi metro oti Manas polvon tribunani oldida sizni kutyapti. Bayish polvon, Manas polvon, Furqatberdi metro oti sizni kutyapti tribunani oldida. Qani chopamiz polvonlar. Bugungi to'yimiz Andijon viloyat hosil bayrami to'yini 6-marrasi. Yuqoriga qarab harakatlanamiz. Yuqoriga bir gilam usti xaladinlik. Viloyat hokimiyati tomonidan qo'yilgan solimga qani chopamiz. Yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi. Muzaffar polvon, dadang kutyapti seni tribunani oldida. Muzaffar, Mas hoji akam kutyapti seni. Keladi, yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga Davron hoji aka. Polvoniga harakatlanamiz. Muxlislaringiz kutyapti marralaringizni.